Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Olma mevasi qanday kasalliklarga davo ekanini bilasizmi? Agar bilmasangiz, ushbu video lavhamizni kuzating. Hozirgi zamon tibbiyotidagi kabi, xalq tabobatida ham salomatlikni bir maromda ushlash uchun olma yeb turishni maslahat beradi. Olma barchaga barobar foyda beradigan va barchaga birday yoqadigan mevadir. Olma nafaqat tanni salomat qiladi, balki qomatning ham go'zal bo'lishiga sabab bo'ladi. Organizmdagi ortiqcha yog' va xolesterindan zudlik bilan xalos bo'lmoqchimisiz? Ko'proq olma yeng va imkon darajasida tez-tez yangi tayyorlangan olma sharbatidan iching. Olma sharbati xotirani yaxshilaydi, uyquni me'yorga keltiradi. Olmalar tabiiy shifobaxsh ne'mat ekanligi tufayli saratonga ham davo bo'ladi. U yo'g'on ichak va oshqozon osti bezdagi saratonning rivojlanishini to'xtatadi. Jigar atrofi va ko'krak bezdagi yomon shishlarning rivojlanishiga to'sqinlik qiladi. Kuniga 2 dona olma yeyish yoki 2 stakan olma sharbatini ichish orqali qondagi xolesterin miqdorini pasaytirishga erishsangiz bo'ladi. Bundan tashqari kuniga 2 dona olma yeyishning o'zi qondagi qand miqdorini 28% kamaytiradi. Olma qoqilar. Ayol kishi qonidagi xolesterinni 23% tozalaydi. Bu esa ayollarga qo'shimcha 250 kaloriya quvvat beradi. Undagi pektin to'yimlilikni oshiradi, ammo semirtirmaydi. Olmadagi temir, kaliy, kalsiy va foydali qand moddasi uning shifobaxshlik qudratini oshiradi. Ayniqsa olmali pishiriqlar qondagi gemoglobin va temir moddasini ko'paytiradi. Shuning uchun uni gepatitning barcha turiga qarshi iste'mol qilish tavsiya etiladi. Bundan tashqari xolestitit va disbakteriozga qarshi ham olma qoqisini yeyish buyuriladi. Qoqining yana bir xususiyati shundaki, u oshqozon va ichak faoliyatini kuchaytiradi. Ayniqsa jarrohlik stolidan turgan narkoz endigina tarqab o'ziga kela boshlagan bemorga olma qoqisidan tayyorlangan kompot berib turish juda foydali. U organizmda saqlanib qolgan barcha ortiqcha illatlarni haydab chiqaradi, ichak va oshqozonni tozalaydi. Biz bilgan mevalar ichida inson salomatligi uchun olmaga teng keladigani bo'lmasa kerak. U hatto yurak qon tomirlari va mushaklar sistemasiga ham juda foydali. Olma qondagi xolesterinni kamaytiradi. Uning tozalovchanligi sababli ichaklardagi toksin, infeksiya, shlak va zaharli moddalar ham inson tanasidan haydab chiqariladi. Bu esa saraton bilan kasallanishning oldini bir necha marta kuchliroq qiladi. Oshqozondagi gastrit va yarani davolashda ham olmaning foydasi juda katta. Olma juda parhezbop mevaligi bois organizmdagi modda almashinuviga jiddiy ta'sir etadi. Shuning uchun ham bir necha ozdiruvchi hamda tozalovchi sanatoriyalarda asosan olma va undan tayyorlangan mahsulotlar ko'p. Aynan o'sha yerlarda uy sharoitidagi kabi olma parhezidan foydalaniladi. Kanalimizga a'zo bo'ling va eng so'nggi siz uchun foydali bo'lgan maslahatlarga ega bo'ling. Dasturlarimiz ma'qul kelsa, like bosing. E'tiboringiz uchun rahmat.